Majburman. Yaxshi insonlarni qo'liga tushgin. Kechir meni, bolam, kechir. Gulga tashlab ketdim deb, kulga tashlab ketdimmi? Bolam, seni ko'zingni o'zim yoshlab ketdimmi? Mehrga zorim mani, oh, lolazorim mani, nigohing buncha ma'yus, bag'rim ezding-ku mani. Mehrga zorim mani, oh, lolazorim. Jiyan. Ha? Man hayron qolyapman, haligi qanday tuzalib qolding? O'zingni qanaqa his qilyapsan? Bilmasam, oldin miyamda tutun bir narsalar bo'lardi. Hozir hamma yoq musaffo, jimjitlik, chiroyli, yaxshi. Xudoga shukur. Qaragin, shifo beraman desa, bittada berib qo'yapti. Iya, nimadir oqib kelyapti, jiyan. Nima ekan endi bu? Nima ekan? Tilla bo'lsa, iya. Voy, ushlang, ushlang tezroq, chaqaloqni ovozi kelyapti, tog'a. Voy, bechora. Voy, hozir. Voy, ushlang, tog'a, ushlang, ushlang. Ana, ana, tushaymi, tog'a? Jim, jim, jim tur. Hozir, hozir. Voy, voy, bechora bola. Voy, xudoga shukur, hozir yordam beraman, hozir. Jim tur, sen joyingda tur. Oxirgina chaqaloq. Yig'lama, yig'lama, bolacham. Voy. Yig'lama, ushla, yaxshilab ushla. Voy, voy, bechora. Voy, voy, keling, tog'a, oching. Voy, hozir, hozir. Ol, ol, ol. Voy, hozir, hozir. Voy, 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 qarang. Voy, mana buni ko'rdi. Ketibdi. Voy, bolajon. Issiqqa olib kir, mashinaga olib kir. Ha, kelin, yaxshi dam oldingizmi? Qayoqda? Qo'yingiz maraydi, xo'rozingiz qichqiradi. Bularni dastidan uyqu bormi? Ha, mayli, molni ovqatini berdingizmi? Yo'q, o'g'lingiz turgani yo'q. Tavba, o'g'limni mol dedimi? Kelin qilishda adashganman ov. Ha, ish qilib oxiri baxayr bo'lsin-da. Assalomu alaykum, dada. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi dam oldingizmi? Yaxshi, yaxshi dam oldim. Ha, bu nima, kelin bilan gap talashib qoldingmi deyman? Abzoyi buzuq kelindi. O'zingiz bilasiz, yaqinda farzandidan ayrilgan, shunga bo'lsa kerak. Ha, biz ham surishtirmadik-da. Agar bola novvot bo'lgan bo'lsa, ha, bermaydimi, biz ham rasm rusumini qilardik. Bilmadim endi, dadajon. Tug'iliboq nobud bo'lgan bolalarni o'zlari bilan olib qolishsa kerakda. O'g'lim, kelinimni yomonlashdan yiroqman, lekin tekshirish kerak. Nimagadir shubham bor, buni bir tekshirish kerak. Ovqatimni qilmaydi, kirlarimni yuvmaydi. Rahmatli onangni qadri rosa bilinyapti-da, bolam. Dadajon, mana ko'rasiz, hali hammasi iziga tushib ketadi. Men ham sizga bir ayol qidiryapman. Voy, rostdanmi, o'g'lim? Ha. Bu umr savdosi, shoshmasdan ertaga topsang ham bo'laveradi. Bugun topsamchi, dada? Ha, aytdim-ku, shoshmaslik kerak, umr savdosi bu. Ertaga dedimmi, ertaga. Bo'ldi, siz nima desangiz shu. Hay, kim? Kelinglar, kelinglar, kelinglar. Iya, kelinglar, kelinglar. Assalomu alaykum, tog'a. Yaxshimisiz, tinchmisiz? Assalomu alaykum, tog'a, Jiyan, yaxshimisiz? Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Xush kelibsizlar. Qani? Yo'q, tog'a, bir masalani hal qilgani keluvdik. Ha. Shu desangiz, kelinimiz yoshlik qilib chaqaloqni suvga oqizib yuborgan ekan. Shuni internetda ko'rdik, sizlar topib olgan ekansizlar. Ha, to'g'ri. Ha, endi noto'g'ri ish qilib qo'yibdi-da qizimiz. Qancha tirnoqqa zorlar bor. Buni bilmaydi-da, yoshda endi yoshlik qilganda bu. Hozir man nima jiyanimga aytaman, olib chiqadi chaqaloqni. Sohiba, bu chaqaloqni ota onasi kelishibdi. Chiq, olib chiq, olib chiq. Ha. Ana. Ana. Polvon. Ha, bu meni bolam, meniki. Dada, burunlari sizga, ko'zi xuddi o'zim. Sanga esa sandaqa vahshiy ona dunyoda ko'rmaganman. Dada, bunaqa vahshiy inson bilan bir umr yashash niyatim yo'q. Bugunni o'zidayoq javobini Unaqa qilmang, iltimos, mana shunaqa gaplarni gapirmang. Kech bo'lsa ham xatosini tushunibdi-yu. O'zi shundoq ham yetimlar ko'p, ajrashish ko'p. Uni azobini esa go'daklar ko'ryapti. Bolani yetim qilmanglar. Hali bu singlimiz sizga ko'p o'g'il qizlarni hadya qiladi. Xo'p, opa, siz aytganday bo'la qolsin. Barakalla, yashang. Tog'a, avvalambor bu yaxshiligingiz uchun juda minnatdorman. Nevaramizni topib berganingiz uchun qanday minnatdorchilik bildirishni bilmayapman. Ikkinchi masala, shu jiyaningiz Sohiba menga yoqib qoldi. 2 yildan beri so'qqa boshman. Shu iloji bo'lsa, shu Sohibani menga bersangiz baxtli qilsam degan edim. Yes. Kechirasiz, anaqa. Haligi buni umr savdosi deyishadi-da. Jiyanim hali yosh. Man nimalar deb qo'yapman, anaqa. Roziman. Jiyan, rozimisan? Tog'a, bu sukut alomati rizo deydilar. Men 1 soatda qaytaman. Qani, ketdikmi? Ey, zeriktirmay turinglar. Maylimi? Hozir tezda qaytaman. Yur, yur tez tez. Yurasanmi? Hozir chiqaman. Cho'zilma. Opa, oilamni saqlab qoldingiz. Sizga kattakon rahmat. Nasib qilsa qaynonam bo'lsangiz birga yashaymiz. Baxtli bo'ling. Şahım söyler, şahım söyler, sallanın bakalım, sallanın bakalım. Kadınları her yana kullanın bakalım, kolunu bakalım. Sayın boyu ben ağlanın, saçını taraydı, saçını taraydı, saçını tarar her yana, şık şık taraydı, şık şık taraydı. Karamasın kolları, Araçlarla sezip kaldım, o'zgacha ma'noyi, o'zgacha ma'no. Mana shu qarashlarni tashlab ketolmayman. Bu yomon tushmadimi? Ya! Sen menga ajin. Menga kelin bo'lmoqchimiding? Ha, men qaynona bo'lsam borku, bolangni suvga og'izganing uchun men seni berkishda qilib. Ey odamlar!